Qiz afsus bilan bahaybat tuxum ustida yotardi. Uning ko'z yoshlari tuxum qobig'iga tushib turardi. To'satdan tuxum sina boshladi. Ichkaridan kichik qora tirnoq chiqdi. Qiz shunday qo'rqib ketdiki, shkafga yashirindi. Tuxum butunlay ochildi. Uning ichidan bahaybat bir narsa chiqdi. Tuxum qiz xonasida nima qilayotgani va bahaybat tuxum ichidan nima chiqib, nimalar sodir bo'lishini video davomida bilib olasiz. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Aytgancha, videoga like bosing, albatta bular tekin. Siz bu bilan bizning mehnatimizni qadrlagan bo'lasiz. Yaxshilab o'rnashib oling. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. Ultra Smart Watch Apple iOS va Android ikkalasida ham qotmasdan ishlaydi. Batareya chidamliligi 48 soatga yetadi. Apelsin, qora, seri, yashil ranglari mavjud. Funksiyalari juda ko'p. Suvda ham ishlaydi. Ob-havo, qon bosimi va probeklarni aniqlash, hatto qo'ng'iroq qilish mumkin. Sotib olish uchun belgilangan kommentariyadagi silkaga bosing. Film qarg'aning uyiga uchib kirishi bilan boshlanadi. Qarg'a yerda turardi. Tinja bir parcha mato olib ehtiyotkorlik bilan uni o'rab oladi. U uni ozod qilmoqchi edi, ammo onasi bunga qo'shiladi. Buning o'rniga u qarg'aning boshini shafqatsizlarcha sindiradi. Tinja shokka tushadi. U uni tashqarida axlatga tashlashi kerak edi. Biroq qarg'a hali ham tirik edi. Bir necha kundan so'ng Tinja qarg'ani derazadan tashqarida hamon qig'illayotganini eshitadi. Bu safar u mehribon emas edi. U toshni oladi va uni qayta-qayta urib tabdalasini chiqaradi. Keyin qarg'aning yonidan qush tuxumini topib oladi. U qiziqqanidan tuxumni uyga olib kiradi. U inkubatsiya qilish uchun uni sevimli ayiqchasining ostiga qo'yadi. 2 kundan keyin u tuxumni olib ko'radi. U tuxum qobig'ida yurak urishini ovozini eshitadi. Biroz vaqt o'tgach u yana uni olib ko'radi. Qushning tuxumi tuya qush tuxumidan katta bo'lib qolgan edi. Tinja uchun bu evolyutsiya tezligi haqiqatan ham aql bovar qilmas edi. Kun oxirida qushning tuxumi allaqachon Tinjaning yostig'idek katta bo'lib qolgan edi. Chiroq bilan ko'rganda uni ichida tiriklik belgisini ko'rish mumkin edi va nihoyat tuxum ochiladi. Tinja bu yirtqich hayvon ekanligini tasavvur ham qilmagan edi. Biroq bahaybat qushni Tinja tuxumdan chiqartirdi. Shunday qilib u Tinjani uning onasi deb o'ylaydi. Xonaga qaytib keladi. Uning yuzdagi nigoh juda shafqatsiz edi. Keyin og'riqdan 2 marta qichqiradi. Ma'lum bo'lishicha uning qo'liga shisha sinig'i botib qolgan. Tinja qandaydir og'riqni his qiladi. U qush yirtqich hayvonga o'xshamasdi. Shunday qilib u bahaybat qushga shisha sinig'ini olishga yordam beradi. Qush qichqirib yuboradi yoki chinqiradi. U qo'rquvdan ko'zlarini yumadi. U ko'zlarini ochdi va qush ham ko'zlarini yopganini ko'radi. Aftidan qushning tana sezgilari Tinjaniki bilan bir xil edi, ya'ni bog'langan. Ular bir vaqtning o'zida kichik qo'llarini uzatadilar. Qush uning qo'lini ushlab boshiga qo'yadi. Bu Tinjaning muloyimlik bilan tegishini xohlaydi. Tinja uning hidini hidlaydi, lekin biroz hidi bordek tuyuladi. Qiz uyg'onib, tepasida bahaybat qushni ko'radi. Qush unga qattiq qichqiradi. Qizning yuziga uni so'laklari tomchilab turardi. Biroq u qizga ozor berishni istamaydi. Aksincha, tumshug'i bilan boshini yon tomonga buradi. Qiz yonida yotgan kuchukchaning jasadini ko'radi. Hatto uning boshi ham yo'q edi. U shu qadar jirkanadiki, qusib yuboradi. Bahaybat qush ovqat sifatida uning qusganini yeydi. Qush nima qilganini yashirish uchun u itni bog'ga ko'mib tashlaydi. Ammo keyin uning ukasi bu manzarani ko'radi. Ukasi hatto kuchukchani ham qazib oladi. Opasining qilgan ishini fosh qiladi. Buning o'rniga onasi uni qo'yadi. Ukasini jahli chiqib, opasini yerga itirib yuboradi. Bahaybat qush og'riqni bir zumda sezadi. Ammo ukasi muammo qilishda davom etadi. U ko'rish uchun opasini karavotini tagini ochadi. Bahaybat qush unga tirnoqlarini cho'zadi. Boshqa xonada bo'lgan Tinja ham tirnoqlarini cho'zadi. Aftidan ular o'rtasida jismonan hissiyot bor edi. Onasi shovqinni eshitadi va tekshirish uchun boradi. U shkafni ochadi va hamma kiyimlar yirtilganini ko'radi. Ammo u shkafning tepasida turgan bahaybat qushni ko'ra olmaydi. Ammo Tinja qush bilan yaxshi munosabatda bo'ladi. Ulkan qush hatto inson tilida ham gapirardi. Shunday qilib Tinja uni Oli deb nomlaydi. Bu kabi yalang'och bo'lish yaxshi fikr emas edi. Tinja uni chiroyli kiyintiradi. Uni boshiga kichkina gul qo'yadi va uning sochlari xuddi Tinjanikiga o'xshardi.
ko'ylak kiyganda u deyarli odamga o'xshar edi. Lekin uning yuzi boshqacha. Kechasi Oli hatto Tinjaning onasiga nimadir qilmoqchi bo'ladi. Ammo onasi uyg'onganida uning tanasida faqat ba'zi izlar qolgan edi. Uning qo'llari shilimchiq bilan qoplanganini ko'radi. Yerda parlar bor edi. Shunday qilib u pichoq olib mehmonxonani qidira boshlaydi. U orqasiga qaraydi va kichkina o'g'li uni quchoqlaganini ko'radi. U gimnastika zaliga borganida qo'shnisi Tinjadan ancha yaxshi ekanini ko'radi. U Tinjaga mashqlarni 2 baravar oshirishni aytadi. Tinja qo'shnisiga nisbatan nafratni his qila boshlaydi. Xonadagi Oli esa Tinjaning kayfiyatini sezadi. U ham hayajonlana boshlaydi. Tinjaning qo'shnisi yo'lda ketayotgan edi. U nimadir ortidan kelayotganini sezadi. Shu payt orqasida qora soya paydo bo'ladi va uni o'ldiradi. Tinja buni sezgan bo'lsam, ammo baribir juda kech edi. U qaytib kelganida Olining yana bir bor rivojlanayotganini ko'radi. Hatto tumshug'i ham tushib ketgan va hatto inson terisi o'sgan. Bu odam ham emas, qush ham emas edi. Bu juda qo'rqinchli ko'rinardi. Ammo shunga qaramay, Tinja u bilan yotishga tayyor edi. U allaqachon Oliga o'z farzandidek munosabatda bo'lardi. Bu qiz, ya'ni Oli, bolta bilan shafqatsizlarcha kirib keladi. Uning maqsadi chaqaloqni o'ldirish edi. Shu payt birdan o'ziga o'xshagan qiz paydo bo'ladi. Tinja u kimnidir o'ldirmoqchi ekanligini sezadi. Shunday qilib u shoshilib yiqiladi. Uydagi qiz ham boltani tashlab yuboradi. Uy egasi shovqinni eshitib, tekshirib keladi. Tinja uyiga yuguradi. Ammo uy egasi ularni so'kadi. U uydagi Tinja deb o'ylardi. Aslida bu odam Tinja qiyofasini olgan ulkan qush edi. Ona mashinaga qaytib keladi. Tinja biror narsa deyishidan oldin u aqldan ozgandek boshini rolga urib rolni sindiradi va Tinjani qobiliyatsizligi uchun ayblaydi. Tinja shunchalik qo'rqib ketadiki, u faqat yashirincha yig'lar edi. U onasi Tinja bilan yuzma-yuz uchrashishga hech qachon jur'at eta olmaydi. Uyga qaytganida Oli deraza oldida uni kutib o'tirardi. U kirmoqchi bo'ladi, lekin Tinja uni itarib yuboradi. Oli norozi bo'lib qichqiradi. Biroq otasi uni Tinja deb adashadi. O'shanda onasi Tinjaning shkafga yashiringanini ko'radi. Ammo haqiqiy Tinja hojatxonada sochlarini tarayotgan edi. Onasi Olaning sochlarini tartibsiz ekanligini sezadi. Shunday qilib uning sochlarini o'zi taraydi. Buning o'rniga u bir bo'lak soch terisini yulib oladi. Olining qiyofasi tobora qo'rqinchli bo'lib ketardi. U borgan sari onasiga yaqinlashardi. U fursatdan foydalanib uni o'ldirmoqchi bo'ladi. Tinja bu manzarani ko'radi va darhol Olini to'xtatishga shoshiladi. Onasi dovdirab qoladi. Uning oldida ikkita bir xil qiz turardi. Oli yana yuguradi. Tinja onasini yoqtirmasam, lekin Oli uni o'ldirishiga toqat qila olmasdi. Bundan Oli juda xafa bo'ladi. Uning og'zi katta ochiladi. Tinjaning onasiga hamma narsani aytishdan boshqa iloji yo'q edi. Lekin bu safar onasi uni yana so'kadi. Aksincha ular bir-birlarini mahkam quchoqlashishadi. Ikkalasi odatdagi hayotga qaytish uchun Olini birga topishga qaror qilishadi. Onasi xonaga keladi. Keyin Oli uni yerga mixlab qo'yadi. Onasi pichoqni kravatning tagidan oladi. Olining oyog'iga pichoq uradi. Lekin u bilmas edi. Tinja ham xuddi shunday zarar ko'radi. Shu payt Oli yerda yotardi va o'lim arafasida edi. Ammo onasi har doim shafqatsiz edi. U o'ylamasdan uni o'ldirmoqchi edi. Onasi pichoqni sanchadi. Oli faqat og'riqni his qiladi, chunki pichoq Tinjaga sanchilgan edi. Shu paytda onasi pushaymon bo'lishga juda kech ekanligini tushunadi. Tinjaning hamma qoni o'g'lining og'ziga oqib tushadi. Ammo keyin mo'jizaviy voqea yuz beradi. Olining ochilgan og'zi va yuzi tabiiy ravishda tuzala boshlaydi. Uning ko'zlari odamdek chiroyli bo'lib qoladi. U sekin o'rindan turadi. U hatto yana bir-bir odamdek gapiradi. Ona hayrat bilan qarardi. Oli butunlay Tinjaga aylanadi va film shu yerda qo'yoniga yetadi. Xulosa, ona butunlay o'zgargan edi, qilgan ishidan pushaymonlik unga yana bir imkon berdi. Sizning fikringiz qanday? Izoh qoldiring. Yana o'sha gap, filmni 0 dan 10 gacha baholang. Video yoqqan bo'lsa like bosing. Kanalimizga obuna bo'ling
Bundan da qısqalı kinolar şarhını ötkazıb yubormaslıq üçün qoğroqçanı bosıp qoying. Xayr körgəndə görüşkünçə, soğ salamat bölün.